Aniqmi? Aniq javob deyman, bosavering. Qo'yib beravering videoni. Qo'yib, bemalol qo'yib, uchirib tarqataverasizlar. Buni 50 kilodan kelgan mehmonimiz. Shuhrat aka. Ha, брат, 50 50 kilodan Shuhrat aka sotdik. Ag'a, tabriklaymiz. Ay, rahmat. To'ylarga yaxshi kunlarimiz nasib etsin. Yuzi, xudo xohlasa, Malibu bo'lsin, shu yerdan ketgaysiz. Ay, iloyim. Xudo xohlasa, kecha hammangizni Tashkila. tashkil. Oy, молодец, ag'a. O'taverasizlar, xudo xohlasa. 50 kilo bo'stani. Sog' bo'lg'aysiz. Umurbek aka, nishatdingiz? Ishlataman man. Yo'q, o'ynatib turganingiz. O'yin emas, серьезно. Yana metan gazi, poligi, benzini, hammasi bilan mashinani bera beraman. Pulni yarasha. Pulini yarasha, lekin пробег ham oz ekan, qo'yavering. Benzin turibdi, benzinda mashin. Mashin benzindami? Bu yerda yozib qo'yibdi ekan 200 million deb. Lekin 200 emas, men o'zim haqiqiy реальный bahoni aytaman. Ayting, qani, ayting, ayting. 45 mi, ag'a? Ha, pasaying. Yenami? Ha, Tekis 40 million. Pasaying. 35. Запаска ni ko'ring, запаска ni. Mashina yuvib silman bu anali. Inang. Voy, voy, Tushgan emas voy. запаска. Tushmagan Tushgan qarang. Mexanikani zo'ri bu. 2023 yil Gentra, yurgan ham ko'p emas. Metan gazi bor, hamma vaji bor. Bahosi 100. Necha qo'yib Lekin beramiz? mashin законный, родной 100%. Halol yurgan ham shu, o'zini yurgan ham, краска si ham yo'q umuman. Bahosi keladi, barim 1,5 oy mut. Yashang. Yashang. Barisi 2 oy mut. 2 oy. 2 oy mut, tamom. 2021 yil, 117 ming yurgan, metan gazlari bor, 100% родной. Mashinada tam краска yo'q. Aynan shu mashinadan boshlaymiz. Bu ishlab chiqarilgan yili 2025 yil. Style variant Cobalt корабль uchun bu. Avtomobilning bahosi bu. Zo'rvaj ekan lekin. Dim zo'rvaj aka, dim zo'rvaj. Zo'rvaj ekan lekin. Tarang, umuman краска degan yo'q, абсолютно родной. Mashin 2012 yil, 85 million so'mdan kelishamiz buni. 2012. Ha, yurgan ham oz yurgan bu mashin. 1-2 so'm demang lekin, ag'a. 5 million tushsam bo'ladimi? 10 so'm deng. 10 so'm tushiraman. 10 so'm. 270 milliondan kelishaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Hammangiz sog' salomatmisiz? 29 may 2026 yil bize Bağat Avtomotors'damiz. Xudo xohlasa, Umurbek akani yonidan keldik. Sizlar hozir bir yandan har xil mashinalarni narx navolari, bu yerda bo'lib turgan imkoniyatlar, bularni hammasini shu video davomida ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Telefon nomerlari ekranda, shu ekraningizdagi telefon nomerlari bemalol murojaat qilaverasizlar. Bo'lmasa qisqacha adres tushuntirib o'tamizdan boshlaymiz. Videolarimiz yoqsa like bosing, kanalga obuna bo'ling, kommentariyada ham o'zlaringizni chiroyli fikr mulohazalaringizni qoldirib o'taverasizlar. Bag'at Avtomotors qisqacha adresga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Urganch Xazaris yo'li, o'rtoqlar, ko'rib turgan yo'limiz. Bu yon taraf Urganchdan kelaverishingiz, Bag'atga kirganda 300 metrdan keyin o'ng tarafda Bag'at Avtomotors joylashgan. Bu yonimiz Xazaris tarafdan kelaverish, chap tarafda joylashgan bo'ladi. Asa videolarni boshlaymiz, o'rtoqlar, ko'rib boraverasizlar, xudo xohlasa. Umurbek aka, assalomu alaykum yana bir Assalomu alaykum. Marta. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Hormang, aytlar Aynen. Bilan o'tib ketgan. Rahmat, o'zingiz ham. Молодец. Jonlantiribsiz-ku rasman. Xudoga shukur, og'am. Ha, yurishib ketdimi, xudo xohlasa? Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Bag'at Avtomotorsning obunachilari, qolaversa Asilboy kanalining ashaddiy muxlislari, obunachilari, yana bugun Furqat ham kelib turgan, xudo xohlasa. Bugun 29 maymi? 29 may. 29 may kuni yana xudo xohlasa sizlarga qo'ldan kelganchalik shu yerda bo'lib turgan yangiliklar, avtomobillarning baholari, hammasi bilan tanishtirib o'tamiz. Avvalambor bizada Furqat aka bilan trade-in xizmati, ya'ni eski mashina olib keladi, o'rnina shu срок ka mashina olib ketadi. Yangisini minib ketadi. Ava. Xohlasalar, shu срок ka mashina o'zi bor. Xohlasalar naqd pula, xohlasalar рассрочка, xohlasalar nov qilib oladigan bo'lsa, bizlar qarshi emasmiz. Qo'limizdan kelgancha поддержка qilamiz. Asa ichana kirib videolarni boshlayveramiz, a? Ichana kirib bemalol boshlaymiz. Как раз siz ham o'zi Furqat aka bilasiz ham. Azon bilan, a? Azon bilan yana savdo ustidan keldingiz. Dam olish kuni Молодец. Bo'lishiga qaramasdan, yana bugun bayram kuni, dam olish kuni-ku. Ava. 5 kun dam olish berildi. 31-nacha. Ava. Siz ishtasizlar, xudo xohlasa. Biz ishda To'xtamang, to'xtammiz. To'xtamang sira. Xudo xohlasa, xalq uchun, o'zimiz uchun, farzandlar kelajagi uchun, yurt Albatta. Uchun to'xtammiz. Albatta, joningiz sog' bo'lsin. Ava. Xudo xohlasa, Yana Cobalt. savdoni ustidan keldingiz, как раз savdo mashina sotib turadik. Молодец, молодец. Azon bilan Yana Cobalt avtomobilini style varianti, ishlab chiqarilgan yili 2022 yil, 100% родной. Пробег i 122 ming kilometr yurgan, metan gazlari bor. Mashin tayyor mashin, chiroyli. Buni 50 kdan kelgan mehmonimiz. Shuhrat Ahmadingiz? Ha, брат, 50 50 kdan Shuhrat Ahmad satdik. Ag'a tabriklaymiz. Ha, rahmat. To'ylarga yaxshi kunlarimiz nasib etsin. Yuzi xudo xolasa Malibu bo'lsin, shu yerdan ketgaysiz. Ha, iloyim. Shu xudo xolasa hamma tavsiya etamiz. Muomalali har bir mijozi отдельный choyi, noni, kofesi bilan Hammasi ichinde. Hammasi ichinde. Meva chevasi. Meva chevasi kelaverasizlar, hamma nasib etsin. Iloyim. Bundan ham kattalari, zo'rlari muomalangizga katta rahmat. Sog' omon bo'ling, yaxshi kunlar mining. 50 kilogram asobiy salomat angalik. Yetiraman xudo xolasa. Keting. Ag'a Tamam. marak bo'lsa, mashallah, izi ketaversin, teyindan shamollab o'tib tursin. Hamma nasib etsin iloyim. Sog' bo'lasiz. Shunda Karakalpak taraf Bag'at Motors avtomotorsi o'taveradi. O'zi hamma bu yerga kelib turibdi. O'zi Kelib turibmi? hamma yerga Yo'q, ko'p tavsiya bizni etaman. Klient. Hammaga tavsiya etaman. Xudo xolasa kecha hammangizni Tashkila. tashkilot. Oy, молодец, ag'a. O'taverasizlar xudo xolasa. 50 kala bo'stoni. Sog' bo'lg'aysiz. Xullas, bu Kobaltimiz esa 50 kala ketdi azon bilan Yetdi, xudo ha, xolasa. Xudoga shukur. Endi bu yoqda ko'rib turganingizdek shotdamaslar, bulara shu hamma vaqtida. Hamma vaqtga deyim, bular рассрочка larimiz bor, xohlasangiz naqd pula. Furqat bir aytaman, Damas olaman deb yurtdoshlarimiz bor bo'lsa, bilasiz Damasning bahosi 96 million 932 ming so'm. Ava. Agar buni naqd pul olaman desa, bonuslarni eshiting. Полик, benzin полный bak, Yo'q, ey. Ava. Baring metan установка ham ichida. Umurbek aka, nishatdingiz? Ishni aytaman men. Yo'q, Bilasizku. o'ynatib turganingiz O'yin emas, серьезно. Yana metan gazi, полик i, benzini hammasi bilan mashinani bera beraman 96 million 932 ming so'm. Gapimga javob. Ha, tushunmadim. Metan установка, полик, полный bak benzin. Полный bak benzin. Aniqmi? Aniq javob deyman. Basavering. Qo'yib beravering videoni. Qo'yib, bemalol qo'yib, uchirib tarqataverasizlar. O'rtoqlar, Bag'at Avtomotorsda endi bu bilinmayman, ketdik. Trekkerlarni ham ko'raylik yaxshi. Trakkerning ham sizga примерно aytaman, bu avtomobilimizda naqd pul, рассрочка har xil turdagi sotuv mavjud. Ava. Agar naqd pul oladigan bo'lsalar, bahosi 272 million bahosi 252 million so'm, undan ham 2 million so'm cashback qaytib beraman. 20 million chegirma. 20 million chegirma, undan keyin ham 2 million cashback qaytib beraman. 22 million. Ava. Рассрочка olaman desalar, oldindan 25, 30, 35, 40, 50 foizini to'laydigan, aynan 0 foizdan olib ketaveradilar. Bundan tashqari avtomobilimizda рассрочка oladigan bo'lsalar, полик i мут, Ava. Oldingi обвесовка si ham мут. Ina Обвесовка ni o'zgartirib beraman. Gap yo'q. Ben imkon darajasida benzin ham qo'shib beraman bitta ozgina. Gap yo'q Umurbek aka, lekin Damasni o'tini chiqarsiz buni haqiqat. 12 ham shu gap. 12 ham shu gap. 12 ham shu gap. Trakkerda necha условия bo'lgan bo'lsa, undan shu условия. Xohlasa рассрочка, xohlasa naqd pul. Bank ham shuni o'zida. Ha, Matiz ham bor ekan-ku bu Matiz ham bor. Nexia 2 ham bor ekan. Ey, bedali mashin ko'p ekan, eldi tarafini o'tadi. Matizimiz bahosi bular trading olingan mashinalarimiz. Hisoblab olib qo'yganmiz, hisoblab. Ava. Bu 64 ming kilometr yurib turibdi. Toza Bahosi ekan. 33 million so'm. 64 mingga yurgan. Ava, 33 million so'm. Mashina yomon emas, состояние si. Endi H9. baribir ava toza emas, lekin yurgan mashin pulga yarasha. Puluna yarasha, lekin пробег ham oz ekan, qo'yavering. Benzin turibdi, benzinda mashin. Mashin benzindami? Ava. Bu H9 bu, Ava, hali metan ham qo'yilgan emas. Metan qo'yilmagan o'rtoqlar, 63 mingga yurib turgan mashin. Ava, haqiqat. Bu JAC avtomobilimiz bilasiz. Ishlab chiqarilgan yili 2023 yil. 114 ming yurgan. Ava. Bu yerda yozib ketdi ekan 200 million deb. Lekin 200 emas, men o'zim haqiqiy реальный bahoni aytaman, 190 million so'm berib beramiz. Necha? 190. 190 mı? Ava, tamam. JAC M4 o'rtoqlar. 190 million so'm deydi. Bunda Nexia 2 ni yomon свет i turibdi. Nexia 2. Metan hamma vajib qo'yilgan bunga, dahshat mashin bu. Ha, taq bu, ha, tayyor. Ava. Bu 2015 yil bu Nexia 2'miz. Мокрый asfalt свет. Yurgan пробег ini ko'rish kerak. Bahosi 55 milliondan kelishadi. Zo'r. 55 dan kelishamiz. Tamam. 55 dan kelishamiz. Ava. Damas yazılgan. Damas 2019 yil Furqat aka. Ava. Reklamada o'tirmak kerakmi? Mashin halol, haqiqiy. Краска, праска umuman yo'q. Bo'lgani bu zanglash chiqib turibdi, zanglash ishlatish kerak. Bahosini chin deb qo'yamiz. Ayting qani. Nechani yurgan dedingiz? Yurgan пробег i Qo'ying ilik ekan Umurbek aka, ilik ekan. 140 ming. 140 ming. 19-yil. 2019 yil. Necha so'm aytasınız bab? Ayting, siz ayting qani. Ben bir narsa deb bilmasam bunga. Deng endi, ayting. Qani ayting, ayting. 45 mi ağa? Ha, pasaying. Yine mi? Ova. Tekis 40 milyon. Pasaying. 35. 37 milyon. 37. 37 milyon içinde inan şu zengler düşüyor mu? Zeng düşen. Ava İşletip bereme. 37'nin içinde. Ava, işletip bereme. Polni. Polni. Gap yok. Ortakla arka tarafta servis hizmetleri mevcut. Hazreti meydan maşın halal suyagi sağ. Maşın köpem yürgen emas devam edin. Normal maşın, zor maşın. Hakikaten ham. Metan gazları bu 2019 yıl. 19 yıl. 140 ni yürüyen eken indi ben yaxşı 37 milyon. Ya üstünde yine gelişemiz mi? Xalasa 37 milyon içinde zengler işletip bereme. Şimdi zengler düşen işletip bereme. Muammo yok. Ava Xalasa şu zengler işletganini pulini qaytib bereme. gap yok. Gap yok. 2 milyon so'm ishlatib beraman. 2 milyon so'mni taxlab beraman. Zor. Xalasa 2 milyon qaytaman, 35 olib ketaversinlar. Özünüz öttüreversin. O'zi o'taversin. Malades. Bu Cobalt'imiz mexanik korobkani haydayman degani zo'r shu. 2021 yil. Maşın 2021. Inang probegi tap-toza mashin bu. Probegi yemadi. Salon kısmı ortakla. 2021 yil. Cobalt egadan bu чистый. Cobalt Ege'den mekanike. Hop ortakla. 47 ming yurib turibdi. Aha. Ancha Metanda mı? Metan ham bo'lishi kerak edimi? Menimcha metan yo'qmi? Yo'qmi deyapman bunda. Lekin sastanesi yaxshi. Metan qo'yilmagan bunga. Maşın benzinde. 4 kalpak ham o'zini yuradi qarang. Zapaskani ko'ring, zapaskani. Mashina yuvib silmagan bu hali. Inang. Voy, voy, Tushgan emas hali zapaska. Tushmagan Tushgan edi. qarang. Mexanikani zo'ri bu. Zapaska tushmagan nelari Ava. bilan turibdi. Просто yuvib silish kerak, taxlash kerak bularni. Aybi shu. Toza keldi. Geladi zo'r o'zlarini tapasiz ha. Tap-toza mashina bu, tap-toza. Nayab o'zlarini tapasiz lekin ey, brat. Buni pulini ayting qani. Pulini mi? Toza, toza mexanikani kallangizga keltirib aytavering. Zo'r o'z ekan dan. Yüze beramizmi? Yo'q, berimiz. Berimizmi? Yo'q, 100 emas. Bitta kuzatib bering. Yo'q, 100 berimiz. Mashinani bahosi 115 million. Arzon kelishadigan yeri bor. 10 milyon takiz. Yo'q, 10 bermayman. 10 ham bo'lmaymi? Yo'q, 10 bo'lmaydi. Necha milyon qaytasiz? Ya shuncha gap yo'q, o'zini 112 million olib qilamiz buni. Ha. 113 bo'lsa berib beraman. 113. Hava, tamam. Lekin o'rtoqlar Bizlar shu taxlangani boshqasi 4 polon qo'ydik. 113 112 ga tushib turibdi bu. 112. Mashinani kelib ko'ring ustini, umuman zapaska olib yere tushgan emas. Aytganingizdek yuvib siyirish kerak, tamam. Probeg 47 ming. 47 ming kilometr turibdi. 47 ming. Hava. Avtomatimiz necha ekan bu? Umurbek aka? 2023 yil Gentra, bunimi? Ha. Ilik ekan bu. Bu bizniki emas, bu klientniki o'xshaydi bu. Ha, klientniki mi? 2023 yil Gentra, Aha. yurgan ham ko'p emas. Metan gazi bor, hamma vaji bor. Bahosi 116 million so'm. 116 milyon so'm. Hava. Qaytacak yerimiz. Bor. Umurbek aka. Tartishadigan yeri bor, ozgina tartishadigan yeri bor. Bo'ladigan yeri, ag'a. 115 million. 115 ming. Hava. Üstünde yine göremiz. Ko'ramiz. Göremiz üstünde. Metan Yine gazları bor, Gentra. mashina tayyor mashina. Mashina 23 mexanikani zo'ri. Cobalt sotildi bu. 80 milliondan berdik mexanikani. Mexanika Cobalt. Redline. Hava, 80 manda shunday sotdi o'xshaydi, hava. Nechanchi yil ekan bu? 18 bo'lar bo'lmasa. 18. Hava. Tayyor axir bu. Hava. Polni tayyor. Ketibdi bu mashinamiz ham. Bu nechik bo'ldi? Bu Nexia 3 2018 yil. O'zini halol yurgani. Mashin ichlarına ko'ring, buni dahshat mashin bu. Nexia 3. İçleri ham tuzilgan, Alcantara boshqa balobat hamma vaji bor aynan. Aha, oh. Ko'kratibdilar buni ichida. 18 yil. Qani, qochib turing, bunday turing, o'taman. Metan gazlari bor, hammasi tayyor. Mashina tayyor ekan lekin. Nechani yurgan dedingiz? Yurgan пробег i lekin yaxshiroq. 160 ming. Aha. Necha qo'yib Lekin beramiz? mashin законный, родной 100%. Halol yurgan ham shu, o'zini yurgan ham, краска si ham yo'q umuman. Aha. Bahasi 80 milliondan kelishaman. 80 dan kelishasiz. Ava. Yaxshi. Bu yerda boshqachasi turibdi-ku buni. Bu dim zo'ri bu. Ya bolalarnikimi? Bu ham 100% родной, yo'q o'tamiz. 100% родной. Halol yurgani o'zini. Hozir kilometr yo'q ekan, buni bu yerda yozib olib kilitdan olib ketdi ekanlar. 20 yil bu. Aha. Ishlab chiqqan yil 20 yil, metan gazlari bor, hamma o'zi bor. Mashinaning bahosi 91 milliondan kelishamiz. 91 dan kelishamiz. Ava. 91 milliondan kelishiladi. Ko'ring, xudo xohlasa, keling, tekshirtiring. Ava, ena Umurbek akamizni ko'pchilik taniydi. O'zingiz ham tekshirib beraverasiz bu yerda, xudo xohlasa. Tekshirib berish мут. Mashina olgandan keyin nechik mashina olishdan qat'iy nazar bir oy мойка si ham мут. Bir oy. Bir oy. Yordingiz endi. Bir oy мойка si ham мут. Любой mashin. Xola toza mashinasin, xola трейд-ин mashinasin keladi. Baring 1,5 oy мут. Yashang. Yashang. Barisi 2 oy мут. 2 oy. 2 oy мут, tamom. Ey o'rtoqlar. O'taverasizlar endi xudo xohlasa. Damasani ko'rdingizlar. Metan gaz baloni ham ichida, metan установка si. Cobalt avtomat коробка 2021 yil 117 ming yurgan. Aha. Metan gazlari bor, 100% родной. Mashinada tam краска yo'q. Aha. Ich o'rinda ozgina nasi bor. Vakuumli yeri bor. Ha, berindi. Ava. Ha. Mashin zo'r, halol mashin. Gap yo'q. Bahosi 114 milliondan kelishib beraman. 14 ta? 114 dan kelishib beraman. 114 Avtomat milliondan. коробка. 21. 1. Ava. 117 ni yurgan. 117 ni yurgan. 114 dan kelishib beramiz. Kelishib beraman. Tamam. Краска родной, metani bor. Bor. Bo'lgani aybi ina shu o'rinda ekan. Aytganimizdek bu yerda tekshirtirib ko'rib olib ketaverasizlar mashinani. Haqiqat. Ichandan ko'raveramiz endi. Ishxonaga girdigini Furqat yine shu mashinadan boshlaymiz. Bu ishlab chiqarilgan yili 2025 yil. Style variant Cobalt корабль uchun bu. Avtomobilning bahosi 152 million so'm. Yurmagan bu. 152 million so'm. Ava, yurmagan. Paket, счет turibdi, nomer ham olma. 2025 yil. 25 yil. Ashaddiy o'zini muxlislari bormi uni? Style emas, MC emas bu. Ha. Style'ning o'zi bu. Style'ni o'zi. Ava. 0 пробег. 0 пробег. 0 пробег. Пробег. Navlar bor shunda buni ag'a. Nishatamiz buni? Buni nomer ham olmay, hech olmay. Kelishib beraman. 152 da. Ava. Nomer ham hech narsasi yo'q. Ava. Pulni ozgina qaytib beraman pulni. 2025 yil o'rtoqlar. Yetdi kasa. 1-2 million qaytib beraman. 150 million bo'lsa million. beraman. Bu Gentra'ni 72 milliondan kelishamiz. Bunimi? Shuni. 72 milliondan. Ishlab chiqqan yili 2015 yil 239 ming kilometr yurgan. Ishlari полный tuzilgan, Novgorod bo'lgan. 72 dan kelishamiz. Endi Ava. qarang, kelishganimiz nechik bo'ladi buni? Kelishamiz, pulni kelishib beramiz, qaytib beramiz. Yo'q, tushundim. Qarshi Qaytib beramiz. 70. pulni. 70? Ava. Kami bo'ladimi 70 da? Bo'ladi. Kami bor 70 da. Bor. Ko'raverasizlar, 2000 nechanchi yil? 2015 yil. 2015 yil o'rtoqlar, 72 aytib turibdi, 70 dan kami bor xudo xohlasa. Kelasizlar, ustida ko'rib savdolashasizlar брат bilan. Bunda oqi turibdi mexanika. Buning savdosi bo'lib turibdi. Ava, Bu chelkaydi. 114 million deb kelishilib turibdi, aytilib turibdi. 63 ming kilometr yurgan, 21 yil bu. 21 yil dekabrda olingan mashina bu, 22 safi. Yurgani bahosi 114 million deb qo'yibmiz, lekin hozir bir odam kelishib ketdimi? O'zimiz ustamiz Ankadan. Shunda getdi hisobmi bu? Bekpo'lat reis kelishib ketdimi? Ha, kelishib ketildi. Ava. Ah, Kelishdi hisobi bu. zo'r vaj ekan lekin. Dim zo'r aka, dim zo'r vaj. Zo'r vaj ekan lekin. Tarang, umuman краска degan vaj yo'q, absolut родной. Metan gazi, metani bor. 4 bo'lin ham toza, motorlar ham qo'lirman bu haqiqiy. Tarang dimdik Dim yana tarang. vaj. Zo'r, yaxshi. Ma'lum bo'lib turibdi o'zi-da. Nasib etsin, nasib etsin Xudoyim. Mexanika bang. Ava. Bu Cobalt avtomobilimiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan. Mexanik коробка. Mexanikni zo'rini kiradiganlar uchun bu. Lekin bahosi ham shunga yarasha. 100 necha? 127 milliondan kelishamiz. 127 million. Ava, shundan kelishamiz. Mexanikani zo'ri bu. Mana lekin ko'rib turibsizlar mashinani состояния sini dimdik turibdi, tarang. Toza mashin, toza. Kraskalari toza. Toza 100% ava. Mashin tayyor 100%. Пятно bor bunda, ozgina пятно bor. Пятно si bor. Bormi пятно? Ava, malol emas. Shunda 127 dan kelishamiz buni. Ava, kelishamiz. 127 milliondan kelishamiz. Lasetti ham kelibdi-ku. Lasetti ham bor. Buni bahosi mashin 2012 yil 85 million so'mdan kelishamiz buni. 2012. Ava, yurgan ham oz yurgan bu mashin. 85 dan kelishamiz. 85 dan kelishamiz. Metani bor. Metani bor. Молодец. Ay, shuni salon qismini bir ko'rsating. Top toza sizlarga. mashin. Ko'rsatavering. Salon qismini. Bismillah. Hop. Аккуратный turibdi o'rtoqlarni Lasetti. 85 dan alingina kelishib olib ketaverasiz. Xudo xohlasa. 23 ming yurgan Cobalt. Yo'q. Ava. Mashinani yili 24 yil. 23 ming yurgan avtomat коробка, hamma vajlari bor. Bahosi 135 milliondan kelishamiz. 135 dan kelishamiz. Kelishamiz. Çok iyi bu hamma narsa balonlar toza. Top toza hamma o'zi. Mashin zo'r. Balonlar toza. 23 mingni yurgan yana benzindami Umurbek aka? Yo'q, metan bormi? Metan bor menimcha. Metan yo'q aytmadim. Og'a, Metan bu yo'q qo'yma. Benzinda bu. Benzinda metan qo'yilmagan ava. Mashin benzinda ekan. Metan qo'yilmagan bunga. Чёткий narsa, avtomat 2000 Lekin mashin zo'r. Haqiqat. 2024 dan 23 ni yurib turibdi. Ava. Top toza mashin. Top toza o'zi, balonlar ham top toza turibdi. Ha, top toza balon. Haqiqiy top toza. Kia Seltos bu. Seltos. 58 ming kilometr yurgan. 2023 yil. Bu yerda bahosini 280 million deb qo'yibdi ekanlar. Siz tushirasiz. Men tushiraman. Ha. Ayting, necha so'm tushiring? Ha, tushiravering. 1-2 so'm demang lekin og'a. 5 million tushsam bo'ladimi? 10 so'm deng. 10 so'm tushiraman. 10 so'm. 270 milliondan kelishaman. 270 dan kelishamiz. Bang 68. Yashang. Bang 67. Berajagimiz 65. 65 ga berib beraman. Yetami axir? Yetadi. Tamam. Yana Kia Seltos o'rtoqlar. 100% toza mashin. Aha, Родной javob. Gap yo'q. Ishlar ham mix bo'lib turibdi, mix. Ko'ramiz ishini. Mana. Bismillah. Nasib etsin lekin shular ham bizning lekin haqiqiy katta narsa-da. Hazrat yeb o'tirasiz ichida 265 million bitar deb turibdi. Endi kelaverasizlar, xudo xohlasa ko'rasizlar. Shunda yana bir so'm yana yana qaytib ham beraman. Аккуратный, mazali islar ham kelib turibdi. Haqiqat. Mazali islar kelib turibdi. Xo'p, Bu Tracker avtomobilimiz. Bu bilasiz bularni. Shot, Shot bular. Redline. Qolganlari ekan. Trade-in olingan mashinalar, bular shot. Bularning shartlarini tushuntirdim, 12 Tracker ham Damasini ham. Havo. Ha, bemalol kelib, рассрочка, xohlasa naqd pul, xohlasa har xil usulda olaveradilar mashinalarni. Redline Umurbek aka 280 madi bu? 282 million. Рассрочка bahosi hava. Ha, Naqd pul bo'lsa 260 milliondan ham kelishaman. 260 dan kelishamiz. Hava. 26 mashin. 26. Toza kelib turibdi, 10 yillik mashina zavoddan kelib turibdi. Mashin 26, 260 million bo'ladi-da, 2 million cashback ham bor, 20 million скидка si bor naqd pulda. Hava. Shunda 260 bo'lib turaveradi. 12'larimizda ham shu gap. 12 ham shu gap hava. 12. Damasdan maqtab bering endi sizga. 2023 yil 100% родной. 2023. Yurgan пробег ham o'lim gulim emas. 2023 o'rtoqlar, kraskalar родной. 27 ming kilometr yurib turibdi. 27 Top toza ming. mashin. Toza 100% javob. Metan gazlari bor, hamma o'zi bor. Nima dedingiz shunda buni endi? 27 ming ekan. Necha buni? Necha so'm qaytib tashlayacaksiniz? Balla shoirlar qo'ygan 70 bahodan, desam bo'ladimi? 70 desam. Bahodan qaytib tashlayajakmisiz? 70 desam bo'ladimi? Aytilisang, Hı. aytilishi 70 desangiz, shunda yana xudo xohlasa ustunda van aytib beramiz, to'g'rimi? Qayting, necha so'm qayting? Tashkil pul aytibmi? Necha so'm qayting? 65 ga beramiz buni. 64 ga beraman. 64 million. Tamam. 64 million. 64 ga beraman. O'rtoqlar 27 mingni yurib turibdi. 27 mingni yurib turibdi lekin mashina. Ko'rasizlar xudo xohlasa. 100% родной. 100% родной metan 100% gazlari bor. Родной. 4 polnam normal состояние da. Mashin краска праска degan yo'q umuman. 27 ming yurgan, bahosi 64 million so'mga bersa beraman. O'rtoqlar, ben aytmayin, hech kim aytmayin, to'g'ri kelaverasizlar, lekin bizani bozor videolarimizdan ham ko'rsangizlar, baholarni bilasizlar o'zlaringiz. Haqiqiy. Ava. 62 million olib ko'pmi? Ana. Bana 63 ga beraman. 1 Ina. million so'm bilan. Muammo yo'q. Ne bozor baholarini ham ko'rib turibsizlar. Bozorni ko'rsan, bozorda 70 dan kam olib bo'lmaydi. Ben 68 olsangiz bo'ladi olib. Ben shuni aytyapman, bozordan Haqiqiy minuvchi odam bo'lsa, Bag'at Avtomotors obuna bo'lgan bo'lsa, 60 ming so'm berib beraman mashina, tamom. Bozordan arzon lekin. Yuraversizlar hamma yerda. Bozordan arzon. Yuraversizlar. Yana tekshirtirib olib ketasizlar. Tekshirtirib ko'rsinlar. Mashina ham yana 2 oy mo'y kelsam mut dedim bu. 2 oy mo'y kelsam mu? Shag'la ekibsiz-ku, men sizga bahorda aytib edim. Shalam aytdik hozir. Martda. Umurbek aka bu yerga shag'la eking desam, yo'q ay dedingiz. Yana shalamdan bosdik, bu yoqda qarmoq baliq tashiydigan. Zo'r olibdi lekin bu shag'la. Bu yoq sklad. Ben skladdan. Bunda yine direktorni birinchi Tikosi 606. Mana xolos. 606. Birinchi mashina shu. Birinchi mashina. Yine mo'ykandan muhtat ko'pman. Shu 9-maydan buyoqda mut bo'lib turibdi. 9-maydan beri. O'zlari kelib yuk ko'taradi deysan, mo'yka tayyor. Ya pul so'radilarmi sizdan? Pul so'ramadilarmi? Ha. Birinchi kelishingizmi, avval kelganmisiz? Pul olmadilarmi avval axir? Gap yo'q. Bosib har kun kelavering ag'a. Muammo yo'q, xizmatdan. Gunda keling. Ha, gunda kelavering. 2 oycha aylanavering xudo xohlasa. Endi mo'ykam ishlatib, tutib ishlataveradilar. Filtr suvda. Filtr suv bor. Umurbek aka taqlabsiz lekin bu yerni. Xudoga Kartella aynan bunda turibdi. shukur. Karcher ham bor, pul narsam bor, pilisos ham bor. Pilisoslar, ha. Mut et ko'pmi, mut. Ey yashang ey. Xalqa bo'lsin. Bo'lsa bo'lsin, xalqa bo'laveradi. Bo'lsa bo'lsin, xalqa bo'lsin deng. Voy, shu yerga kelib xizmatdan foydalansalar bo'ldi bizada. Rozimiz. Молодец. Ishlab turibdi, yana mashina tuzatib turibdilar, remont bo'lib turibdi. Xudoga shu to'xtamaydi bu yer o'zi. Ham yo'lning usti bo'lgan. Ha, yo'lning usti lekin. Ha. Haqiqat. Ha. Bismillah. Yana kelib bemalol avtomobillarni o'sha yerda avto ham soladilar, mo'yka ham aytadi, boshqa remont hammasi bor. Bemalol shu yerda qilib ketadi ishlarni, qilib ketaveradilar. Abdulla arendada o'xshaydi, Abdul bor. Men avtomobil Meking. Bu yerga bir fura bosib qo'ymadingiz-ku. Arka tarafda skladda ko'pmi? Skladda turibdi. Kelib ketib turibdi deysizdan, ha? Yo'q, skladda turibdi, avto bor, skladda. Yaxshi. Avtol almashasiz, motoriz, xullas Muammosi hammasidan bor. Hamma xizmat bor. Yo'lni tayi. Bemalol xalqimiz yasa bo'ldi, o'sha yerda o'tiradilar, qarab o'tiradilardan olib foydalanib shu yerdan ketaveradilar. Mashina olaman desalar, mo'ykalar ham mut, avto filtr almashaman desa, arzon bahoda qilib beramiz. Remont etaman desa, arzon bahoda kelishib ishlab beradi ustalar. Lekin hamma sharoitni yaratib tashlabsiz. Hamma sharoitlar bor, Xudoga shukr, qo'ldan kelgancha. Bizning manzilimiz yurtdoshlar Bog'ot tumani, Bog'ota Anqaradan kelib kirishingizda Bog'ot deb yozib qo'ygan yozuvdan keyin o'ng qo'lda joylashgan 300 metrdan keyin. Hazar tomondan kelishingizda katta yo'lning bo'yi bu, trassaning bo'yi. Hazar tomondan kelishingizda Bog'ot sentriga o'tasizlar, sentrdan o'tgandan keyin chap qo'lingizdan metan bor. Metandan keyin bizning salon joylashgan. Kelib bemalol foydalanadilar. Telefon so'rasalar ham bo'ladi, xohlasalar kelib avtomobillarni ko'rib, yetib olsalar ham bo'ladi. Yurtdoshlarimiz ishlariga omad, sog' omon bo'lsin. Aziz boshlar omon bo'lsin. Asosiy shu yurtimizda ishlab turgan ishchi xodimlarimizga, davlatimizni tinchligi yo'lida ishlab turgan ishchi xodimlarimizga hammasini oilalarga tinchlik, xotirjamlik, uzoq umr, keng davlat tilayman. Dehqonchiligimizga unum baraka, dehqonlarimiz ham ishlari yurishaversin. Iloyim, amin. O'tgan yil mo'l hosil bo'ldi. Bu yil xudo xohlasa dehqonchiligimiz undan ham zo'r to'lib toshib ketaversin. Skladlarga sig'dirilmay o'tirsin dehqonlarimiz. Asosiysi bizlarda yurtimizdan ketib musofir yurgan yurtdoshlarimiz bor. Shu ro'zgarim boqaman, oilam boqaman deb o'zini oilasidan kechib chet ellarda musofirchilik qilib pul topib yurgan yurtdoshlarimiz ham sog' omon oilasini baridan yetib kelsinlar. Aziz boshlar omon bo'lsin. Shu topganlari faqat yaxshi kunlar bersin. Topgan pullarni to'yasin, joy solsin, mashinasin. Xullas, topganlari yaxshi kunlar bersin. Shu Rossiyadan ishlab yurganlar, chet elda ishlab yurganlar barchalari kishalarni pullarni to'ldirib kelsinlar. Sog' omon bo'ling yurtdoshlar, ishlaringiz omad. Furqat aka ham ishlaringiz omad, obunachilaringiz million bo'laversin. Rahmat katta. Nima deymiz? Sizni ham ishlaringizga omad. Charchamang sira. Rahmat. Sizni ham shu topganlaringiz hamisha yaxshi kunlaringizga buyuraversin. Rahmat. Sog' bo'lasiz. Bog'ot Avtomotors har doim xizmatda yurtdoshlar. Kelasizlar, bemalol xizmatlardan foydalanib ketaverasizlar. Hech yomonda bir gada choyimiz bor, yesangizlar. Молодец ag'a. Sog' bo'lasiz unda Umurbek aka. Rahmat. Omad ishlaringizga. Sog' bo'ling. Charchamanglar. Shu arzonlatib baholarni sindiravering, xudo xohlasa. Rahmat. Iloyim. Savdolara barakat beraversin. Tamam. Qadrli yurtdoshlar, biza videolarimizni yakunlaymiz. Keyingi videolargacha sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.